qalbni pokligi uchun, axloqni sayqali uchun, ruhni demak sog'lom bo'lishi uchun kerak narsa, eng asosiy narsalardan biri qalbga shaytonni kirish yo'llarini to'sish. Hammamizga ma'lum, shaytonni insonga ta'siri bor. Shayton insonni yo'ldan uradi, uni adashtiradi, gunohga chorlaydi, yomonliklarga chorlaydi, vasvasa qiladi, gunohni orqasidan oxiri borib do'zaxga tushishiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo odam zotini yaratganda va unga sajda qilishga buyurganda hasad qilib va kibr qilib shayton sajda qilmagan. O'shuning uchun jannatdan quvilgan. O'sha jannatdan quvilishi sababli insonga dushman bo'lgan. Alloh quvayotgan paytida qasam ichib aytgan. Allohga aytganki, seni izzating bilan qasam ichamanki, men odam bolalarini albatta ig'voga uchrataman degan. Hammasiga ig'vo qilaman degan. Shunda Alloh taolo aytganki, tush bu yerdan, odam bolalaridan kim senga ergashsa, men ularni jahannamga kiritaman degan. Ana shu lahzadan boshlab shayton o'z askarlari bilan inson odam bolasini ig'vo qilishdan boshqa ishi yo'q. Mana shu shaytonning ig'vosiga uchgan gunohkor bo'ladi, gunohida bardavom bo'ladi, vasvasasida yubirga yuradi, oxiri borib Alloh saqlasin, do'zax bo'ladi. Ana shuni bo'lmasligi uchun mu'min musulmon banda ruhiy tarbiya ko'rgan, qalbini pokligini saqlash niyatida, axloqini go'zallashtirish niyatida shaytonni o'ziga yaqinlashishini, qalbiga kirib qolmasligini, ta'sir o'tkazmasligini chorasini ko'rish kerak bo'ladi. Demak, insonning jasadi qalbiga bir qo'rg'ondek gap. Inson shu qo'rg'onning atrofida qayerda eshik bor ekan, shundan kirsam, eshikni bekitib qo'ysa derazasidan kirsam, derazasini bekitib qo'ysa tuynugidan kirsam, u ham bo'lmasa birorta tirqish ham bo'laveradi degan ma'noda aylanib shu qalbga kirishni harakatida bo'ladi. Ana odam bolasi o'shi o'zini qalbiga shayton vasvasasi bilan kirib qolmasligi uchun haligi eshiklarni, tuynuklarni, tirqishlarni hammasini bekitib to'sib turish kerak. Bu o'ta muhim narsa. Shuning uchun ulamolar aytadiki, odam bolasi uchun, mu'min musulmon banda uchun shaytonning vasvasasidan qalbini saqlash farzu ayindir. Farz. Xo'p, qanaqa qilib saqlaydi? Saqlash uchun, demak, o'sha shayton qalbga kiradigan yo'lkalarni bilish kerak. Bizda umumiy qoida borki, ma la yu'adda bihi wajibun, fa huwa wajib. Bir narsani ado qilish uchun kerak bo'lgan narsani ishlatish ham vojib. Vojib narsani ado etish uchun kerak bo'lgan vositani o'zi ham vojib. Shuning uchun qalbga shaytonni kiritmaslik vojib ekan. Ana shu qalbga shaytonni kiritmaslik uchun kiradigan yo'llarni bilish vojib ekan. Buni ham, demak, mu'min musulmon odam o'rganish kerak. O'shularni hammasini yaxshi bilib olsa, shu yo'llarni, eshiklarni, derazalarni, tirqishlarni, tuynuklarni bekitib tursa, shaytonning vasvasasidan xalos bo'ladi, saqlanadi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadilarki, ana shundak shayton yo'l topadigan insonning qalbiga narsalardan bittasi dardlardan, bularning hammasi sifat. Insonda bo'ladigan sifat. Dard, kasallik, ruhiy kasallik. Bittasi deydi, g'azab bilan shahvat. G'azab orqali insonning qalbiga shayton juda ham oson kiradi. Ulamolar aytadiki, g'azab aqlning kishanidir. Bizda buni boshqacharoq qilib, jahl kelganda aql ketadi deydi. G'azabi chiqqanda aql ketadi-da, harom, xarish, har xil narsalarni aytib yuboradi, qilib yuboradi. Kufr ham ketib qoladi ba'zi vaqtida.
O'zi bunday oddiy holda turganda aytmaydigan gaplarni aytadi, yomon gaplarni, gunoh gaplarni va qilmaydigan ishlarni qilib yuboradi. Shuning uchun shayton g'azabni o'zini askarlaridan bir askarga aylantirib olgan. Ana shaytonning askari qancha kuchli bo'lsa, bu yoqda qalbning askari shuncha kuchsiz bo'lib yengilib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun g'azabni noo'rin g'azabidan ehtiyot bo'lish har bir mo'min musulmon uchun lozim labud narsa. Bu narsalar inshaalloh keyin o'rganiladi, lekin hozir shu eshiklarni sanab o'tish bilan biz demak kifoyalanamiz.